Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Washington choyxonasi yana efirda. Bugun hamkasbim Odil Ruzaliyev hamda asli afg'onistonlik, hozirda AQShning Virginia shtatida istiqomat qiluvchi Abdulmannon Keskin bilan suhbat olib boramiz. Bugungi mavzuyimiz Afg'oniston haqida bo'ladi. Xabaringiz bor, hozir butun dunyoning diqqat markazida turgan va xavotir bilan kuzatilayotgan voqelik shuki, oxirgi kunlarda Afg'onistonda Taliban ko'plab viloyat markazlarini bosib oldi. Bir hafta ichida kamida 18 ta viloyat markazi Taliban nazoratiga o'tgani xabar qilinmoqda. Umuman, mana Odil aka, avvalo tomoshabinlarga bir umumiy vaziyat haqida ma'lumot bersak, ayni paytda Afg'onistonda vaziyat qanaqa, nimalar yuz beryapti? Behzod, endi Afg'onistondagi mana bugungi vaziyat haqida ma'lumot berish juda ham qiyin, chunki vaziyat tez o'zgaryapti. Bu aytganingizdek, mana bir haftada toliblar juda ham ko'p ma'muriy markazlarni qo'lga olgan va qo'lga olishda davom etmoqda. Navbatda mana boshqa katta katta shaharlar turibdi. Eng oxirgisi albatta poytaxt Kobul bo'ladi degan gap bor. Agar shu jarayonni boshiga qaytadigan bo'lsak, mening nazarimda hammasi AQSh prezidenti Jo Baydenning Afg'onistondan qo'shinlarni butunlay chiqarish haqidagi o'sha 1 maydagi bayonotidan so'ng boshlandi. Mana o'shandan beri toliblar ancha faollashgan, harbiy harakatlari faollashib, hukumat kuchlariga hujum qila boshladi va birin ketdan may oyidan beri juda ko'p hududlarni qo'lga olishgan. Yevropadagi siyosatchilar nazarida ayni paytda Taliban qo'lida Afg'onistonning 65% hududining 65% va janglar davom etyapti. Ba'zi shaharlar hatto jangsiz taslim bo'layotgani haqida ham xabarlar bor. Bilamizki, Taliban Amerika Afg'onistonga 2001 yil oktyabrda hujum qilishidan oldin 5-6 yil mamlakatni boshqargan va mamlakatni boshqarishda ularning mana shu islom dinini o'zlaricha talqin qiladigan bir ko'rinishi asosida mamlakatni boshqarishgan, ya'ni juda ham qattiq intizom bilan. Ayollar ko'chaga chiqa olmasdi, biror qarindosh erkaksiz maktabga chiqa olmagan va AQSh 2001 yil oktyabrda harbiy havo hujumlarini boshlab Al-Qoidaga qarshi urush boshlaganidan keyin toliblar hokimiyatdan olindi, lekin Taliban butunlay yo'q bo'lib ketmadi. Mana Amerika 20 yillik harbiy harakatlaridan keyin ham Taliban nafaqat yo'q bo'lib ketmadi, balki ancha kuchayib yana iqtidorga qaytishga harakat qilyapti. AQSh mudofaa vazirligining ayrim rasmiylariga ko'ra, bir oydan so'ng Kobulni ishg'ol qila boshlashadi, Kobulga hujumlar boshlanadi va 3 oy ichida Kobul toliblarga taslim bo'lishi mumkin. Ammo hozirgi toliblarning harbiy muvaffaqiyatlari sur'atiga e'tibor beradigan bo'lsak, mening nazarimda bu ancha erta bu jarayon boshlanadi. Juda ham ko'plab viloyatlardan, shaharlardan, qishloqlardan odamlar qochib poytaxt Kobul yoki boshqa joylarga yo'l olishyapti. Puli borlar mamlakatdan chiqib ketyapti. Qo'shma Shtatlar o'z elchixonasidan xodimlarning bir qismini olib chiqishga mana bugun harakat boshlandi. Buning uchun mamlakatga 3000 askar, qo'shimcha askar jo'natiladi va boshqa g'arb mamlakatlari ham o'z diplomatlarini, o'z fuqarolarini mamlakatdan chiqishga undab turibdi. Endi mana bu hozirgi bizning suhbatimiz efirga chiqqunga qadar yana albatta qanaqadir katta-katta o'zgarishlar bo'ladi, lekin studiyamiz mehmoni Abdulmannon aka Keskindan manimcha ko'proq ma'lumot olishimiz mumkin, chunki bu odam Afg'onistonga borib kelgan, Afg'onistonda yaqinlari bor. Shuning uchun Behzod, agar savollaringiz bo'lsa, marhamat. To'g'ri aytasiz, Abdulmannon aka, mana siz asli Afg'onistondansiz, u yerda qish aqrabolaringiz, qarindoshlaringiz bordir, ular bilan albatta aloqada bo'lsangiz kerak va oxirgi kunlarda Afg'onistonning o'zbeklar yashovchi shimoliy hududlari ham Taliban nazoratiga o'tgan. Mana shu yaqinlaringiz, tanishlaringiz bilan gaplashyapsizmi? Vaziyat u joylarda qanaqa? Ular nima deyishyapti? Assalomu alaykum. Avvalo hamma tomoshabinlarga, Amerika ovozi radiosining muxlislariga, hammangizga salomlar taqdim etib, Afg'oniston masalasi endi albatta dunyo siyosatida yillardan beri kunda bo'lmasa ham haftada bir bor maydonga chiqib turgan bir narsa edi va oxirgi kunlarda dorzarb masala bo'lib maydonga chiqyapti.
Bunda bir necha omillar albatta Amerika nima Amerika hukumatining olgan qarori bu bundan avvalgi prezident Trump vaqtidagi olingan qaror bo'yicha butun askarlarning chiqib ketishiga u bundan avvalroq chiqib ketishga qaror qilganligi ammo undan keyin bu demokratlar kelgandan keyin bir ozgina cho'zib turib yana ham o'sha Trump vaqtida boshlangan siyosatni o'zi shuni ko'rsatuvchi bir me'yor bo'ldiki Amerika o'zi shu urushdan charchaganligi va urushdan chiqib ketishga qaror qilganligining o'zi toliblarga bir katta bu yuraklarni ko'tarinkilik bir harakat bo'ldi va markaziy hukumat bilan hech qanday aloqada bo'lmasdan turib toliblar bilan borib turib Dohada bo'lgan muzokaralarning o'zi bu haligi nima deymiz yashil bayroqni ko'rsatish alomati bo'lib shu o'rtaga chiqdi va toliblarning pozitsiyasini mahkamroq qildi. Endi bu siyosiy jihatdan o'sha tashkilotiki bir vaqtda turistlarni listasida boshda bo'lgan bir turistik tashkilot bilan Amerika shuni qabul qilib turib muzokaraga o'tirganligi toliblar uchun katta muvaffaqiyat. Buni yonida albatta shu 20 yillik ichida bo'lgan harakatlarga odam borib nazar solinishi kerak bo'ladi. Toliblar kimlar, qanaqa odamlar hozir sahnada borib turib nima qilayotgan odamlarni bularni hammasini odam nazarda tutsa 25-30 yoshdagi odamlar, ular 5-6 yoshdagi odamlar bo'lgan bular hammasi. Pokistonga borishgan, Pokistonda madrasalar qurildi. Shu madrasalarda Qur'on darsi bo'ladi, hadis bo'ladi. Biz shariatni nima qilamiz degan mana shu maktablarda yana yuzlar, minglarcha odam tayyorlandi. Mana shu 20 yil jarayonida bo'lgan tayyorlangan insonlar bugungi kunda kelib bularni haligi fikriy jihatdan Kobul hukumatini bir endi musulmon bo'lmagan bir hukumat deb tanitib, sen borsang o'lsang shahidsan, o'ldirsang sen qoziysan. Axirgi jarayonlarda mana shu bir oy ichidagi askarlarda borayotganlarda bularga saboq berishligida borib turib, sizlar shamolga borasizlar, aytaklarga haligi o'zbek, tojik bularni pashtunlarni nazaridan haligidaqa g'ayri musulmon va hatto g'ayri o'sha biz o'zlarining saviyasiga ko'rmaydigan darajada bularni to'g'onroq qilib ko'rsatgan shunday bir holatda shu insonlarni aqa yuborishdi. Bulardan ushlanganlari bo'ldi, o'zlari iqror qilganlar bo'ldi. Shunda bir mafkuraviy jihatdan bularni tayyorlab turib, haligidaqa kiyimlarda bo'ladigandek, bularni faqat bir mashina nima deymiz endi, odam o'ldiruvchi mana shunday bir nima bilan bularni yubordi. Keyin mana shu o'tmuş bir hafta, bir 15 kun ichidagi bugun bo'lgan jarayonlar haligi bo'ladigan tabiiy jarayonni ko'p tezlashtirdi. Bu demak, masalan, General Do'stumda yashab turgan va markazi bo'lgan Jo'zjon viloyati va uning qasri hammasi bu toliblarning qo'liga tushganligi, undan keyin Qunduz shahri bu shaklda kuydirilganligi va Badaxshon bilan Taxor viloyatlari valilari hech qanday urushmasdan, hech narsa bo'lmasdan taslim bo'lganligi va oxirgisi haligi amerikalarda aytgandek kafanga mix qoqilganligi bu Hirotdagi Ismoil xonning taslim bo'lganligi yoki qo'lga tushganligi shu narsalar hamma narsani shu bir shaklda olib keldiki bu ehtimol shu Xalilzod bilan bu toliblar o'rtasidagi bo'lgan kelishuv bo'yicha markaziy hukumatda qanaqa turib zo'rlab turib shu jarayonga darov qabul qildirish uchun mana nazarimda shu kuchli shaklda kirganligi yana yaxshi bo'ldi. Nimaga agar bu kuchlar baravar bo'lganda edi, bunga muqovamat bo'lib nima bo'lib turgandan keyin bu buzilishlar yana kattaroq bo'lib ketar edi. Bu markaziy hukumatdan hamma millat bezor bo'lganligini buni natijalar ko'rinib turibdi. Nimaga Amerika kirgandan keyin Afg'onistonni bu Janubiy Koreya yo Avropaga o'xshatib turib, pul sarflash bilan bir yo'lga qo'yib olaman degan niyat bilan kirgan edi. Milliardlar dollarni xarj qilib masraf bo'lgandan keyin bulardan bu afg'on millatini yaxshi tanimaganligi natijasida bu pullar ma'lum bir 2-3% 5% odamni cho'ntagiga tushdi, 95% insonlar hammasi norozi bo'ldi. Bu hozirgi hukumatdan norozilik sababli
bularni kirishi bilan mana shunaqa zarba berishlari bilan hozir mana shu bugungi peshindan keyingi kelgan xabarlarga ko'ra hatto bu narsalar e'lon ham bo'pti emish. 6 oygacha. Agar gapingiz shu yerda bo'lsam, mana ko'p kundan beri qiynayotgan bir savol bor. Mana bilasiz, Afg'oniston 1970-yil oxirlarida, 80-yillarda Sovet istilosida bo'lgan, Sovet qo'shinlari 10 yil o'sha yerda bo'lib, ular ham nima deydi, mag'lubiyat bilan chiqib ketgan, ko'p askarlarini yo'qotib, ko'p pul sarflab shundan keyin Sovet ittifoqini bo'linishiga sabab bo'lgan va omillardan biri. Omillardan biri, katta omillardan biri. Shundan keyin mana Najibulloh keldida o'sha paytdagi Mujohiddin, ya'ni hali Taliban yo'q bo'lgan paytida Mujohiddin yana 3-4 yil hokimiyatga kela olmadi. Hokimiyatga Taliban 96-yilda kelgan bo'lsa, demak, yana anchagacha o'sha Kobuldagi markaziy hukumat turib berdi. Hozir hamma narsa juda ham tez to'kilib ketilyapti. To'kilib ketyapti hamma narsa. Vaholanki o'zingiz aytdingiz, Amerika 20 yilda juda ham ko'p pul sarfladi bu mamlakatga, uni xavfsizlik kuchlariga, armiyasiga, politsiyasiga ko'p pul sarfladi, ular tayyorgarlikdan o'tkazdi. Demak, ular ancha kuchli bo'lishi kerak edi deb ko'p odam kutgan edi, ko'p mutaxassislar. Lekin nimaning hisobiga Taliban mana shu g'alabalarga erishyapti bunaqa tez suratda? Tez suratda bu ikki masala bor. Biri Najibulloh vaqtida Afg'oniston armiyasi bu hozirgadaqa maosh bilan ishlayotgan yo maoshxo'r askarlar emas edi. O'zbekiston, Afg'oniston bellarida har bir yigit 20 yoshiga kirganda yo 18 yoshida borib armiyaga xizmat qilar edi. O'sha 2 yil siz umringizni borib turib, shu armiya vatanimga xizmat qilaman deb haligi vatanning tuyg'usi bo'lgan insonlar bo'lgan. Endi 90%da bo'lsa, 70%da bo'lsa ham bir o'sha vatanni va bu borib o'sha 2 yil xizmatini shu vatanni men mudofa qiladigan shu ruhiyam bilan tarbiyalangan edi va shu bilan o'sha shaklda davom ettirgan edi va Najibulloh o'shandoq bir armiyaga ega edi. Ammo bugungi kunda 400 ming askar, o'shanga baravar hamma haligi kiyimlari, hamma narsasi bu yoqdan ta'minlandi. Lekin shu oxirgi vaqtlarga kelganda hatto o'sha askarlarga ham shu maoshini vaqtida bu davlat shu darajaga yetdiki, o'shalarni pullarini ham bular yemoqchi bo'lishganda o'sha rastdagi bo'lgan Amerika yuborib beradi, ular o'z cho'ntaklariga buradi. Bu Afg'onistondagi hozirgi hokimiyatda bo'lgan hukumat o'sha oxir darajada nima deymiz, haligidaqa hukumati o'zi haligi nimasiga shunga arzimaydigan insonlar boshqa kelganligini nima natijasida bugungi kunda ya'ni markaziy hukumatning korrupsiyalashgani Talibonga qo'l keldi. Bali, markaziy hukumatning ana shundoq qaloqligi Qo'shma Shtatlarni ham betiga loy suqragan bo'ldi. Qo'shma Shtatlarning nomiga hamma joyda dog' tushirgan bo'ldi. Qo'shma Shtatlari Afg'onistonda avval bor kirganda men bir misolni aytaman. Qushundar kirgandan keyin, Karzai hukumatga kelgandan keyin Kobulda yer qimmatlari bir ikki oy ichida 3 barobarga oshib ketdi. Nega deganda hamma afg'onlar tashqarida bo'lgan, bu Dubaydan va boshqa arab mamlakatlarda bo'lgan katta puldor odamlar bor. Shular hammasi vatanga qaytishga bilan shunga qaror qilishdi. Har bir kunda bilmasam necha million dollar kiradigan bo'ldi o'shanda. Bir bizga oshnamiz sherdan borib turib bir yerini 300 mingga sotib keldi. 1.5 oyda o'sha 650 mingga sotildi. Nima ediki, odamlar hammasi o'shanda bir umidvorlik, Amerika kelyapti, Amerika bu mamlakatni obod qiladi deb. Shuni men Amerika nimada borib ishladim bir necha vaqt. O'sha kattalar bilan har uchrashganimda Afg'onistonga hech qachon tarix bo'ylab hech kim kuch bilan borib turib hokimiyat qila olgan emas. Nimaga? Afg'on xalqi ana shunday bir ruhiyasi bor. Agar bular o'z o'tdalar boshqa narsa topilmasa o'tdazida o'z o'tdalarida ushlaveradi. Lekin tashqaridan kelsa hammasi bir joy bo'lib turib bular bunga qarshi nima qilishadi? Buni tarixi Iskandardan tortib, Chingizdan tortib, undan keyin mana yaqindagi Rossiya Sovet ittifoqini kirishi, bular hammasi misollar bular va buni hamma tarix biladi. Buni o'rniga
Afg'onistonga agar meni fikrimcha bitta Abram tankni puliga Ukrainadan borib 20 ta traktor sotib olib, shu qishloqlarga buni taqsim qilib berganda edi. Suv sug'arish tizimalarini tuzatib berganda edi. Hozirgi mana shu xarjlangan pullarning yarmi bilan va yarim talafot bilan Afg'oniston gul-gulzorga aylangan bo'lardi. Nimaga afg'on xalqi ko'pchi ishchan xalq. Bir yaxshi rahbariyat bo'lsa, bular qumdan yog' chiqarishadi. Shunday bir xalq bular. Lekin mana unaqa zo'r bilan, "Hop, men mana unaqaman, meni B-52 bor, menda bir Abram tank bor" deb kirgandan keyin, o'sha mayda bolasi ham bo'lsa, bularga endi buni toliblar ko'p yaxshi shaklda buni ishlatishdi. Kofirlar keldi, kofir hukumatini olib kelib qo'ydi. Mana biz ayollarni tashqariga masalan paranjisiz qo'ymasdik. Mana bugungi kunda ko'ringlar nimalar bo'lyapti. Juda ham haligi erkinlik haddan oshib ketdi. Buni yonida g'urbat kelgandan keyin, faqr kelgandan keyin, haligi pullar hammasi bandimlar, odamlarning cho'ntagiga kirgandan keyin ichkarida ijtimoiyda nimalar topildi? Ijtimoiy qaloqliklar, ijtimoiy Afg'onistonda misoli bo'lmagan shaklda haligi yomon ishlar qo'shilib ketib qoldi. Bu narsalarga hammasi g'urbat, insonlarda faqr, bu toliblarga juda ham qulay keldi. Borib turib har kimga o'sha suv sarhatda bo'lsin, pushtunlar qabilasiga borsin, hozir pushtunlar qabilasiga borib turib sangsor qilayotgan ayollarni borib darra urayotganlar, o'shalar o'zlar qarab turishib qilishdi deyapti. Nimaga bu yoqda bu narsalardan butunlay uzoq bo'lib ketishdi. Demokratiya deb turib, televideniyadagi bo'lgan narsalar ham haddan oshib ketganligi toliblarga juda qulay keldi. Mana nima foydalanishdi. Mana siz hozir hukumatni so'kyapsiz, hukumatda ayb deyapsiz. Mana kuni kecha Pokiston bosh vaziri Imron Xon ham aytdiki, toliblar Ashraf G'ani bilan gaplashdi. Xohlamaydi Ashraf G'ani hokimiyatdan ketsagina bular gaplashmoqchi. Endi mana ikkita shu borada ikkita savol, mana sizni nazaringizda qaysi shaxs, qaysi arbob Afg'onistonda xalq manfaati uchun ishlagan bo'lardi? Bu birinchi savol. Ikkinchi savol, Talibonga qaysi, Taliban kim bilan ishlamoqchi? Taliban kimni hokimiyatni ko'rishni xohlaydi va kim bilan muloqot qilishni xohlashyapti? Hozirgi pozitsiyasi Talibonning bo'lgan hozirgi siyosiy pozitsiya haligi Amerika bilan bo'lgan nimasi, u bilan bo'lgan kelishuvlar asosida 5000 qamoqda yotgan odamlari chiqib keldi. Undan keyin ular chiqqandan keyin hammasi qaytib jabhaga borishgan. Ular bunday big narsa emas. Bularning pozitsiyasi o'tgan 1 yil, 1 yarim yil ichida ko'p mustahkam bo'ldi. Ular agar hukumat bu G'anini ketishi, bu ochiq bir narsa ketadi. Ammo kim bilan o'taradi deyishga kelganda, endi agar bu biz aytsakki shamol ittifoqi masalan do'stim boshchiligidagi yo do'stim a'zo bo'lgan bular bilan men gumon qilmaymanki toliblar u darajada zaif bo'lsa uni qabul qilishsin. Nimaga bularda oldida tarixiy bu haligi mazori sharifda bo'lgan hodisalar va toliblardan qancha kishi o'lganligi o'sha vaqtda bular endi tajovuz qilib borishganda ular o'sha vaqtda o'zidan haqli bo'lib turib o'sha narsalar bo'lgan, bu narsalarda hech kim muhokama bo'lmadi. Bu narsalarni ko'rib turib, yana biri do'stim yaqingacha bir hafta bo'ldimi? Turkiyada edi. Turkiyadan kelgandan keyin mazorga kelib turib, o'zini qarorgohiga bormasdan to'g'ri Kobulga o'tganligi. Buni o'zi ham bir narsaga dalolat beradi. Nima uchun hamma intizorda bo'lgan, ko'zi hamma ko'zi umidi bo'lgan umid ko'zi bo'lgan bu do'stim nimaga o'z qarorgohiga bormadi? Nimaga Shibirg'ondan borib difo qilmadi? Bu narsalar hammasi savollariki, kelajakda bular nima bo'ladi? Agar mana shu hozirgi holat va shu shaklida agar davom qilsa. Bugun Erdo'g'on Turkiyani prezidenti u kishi bergan bayonotida, bugunmidi yoki kechagi bayonotini men bugun ko'rdim. U kishi aytayaptiki, Afg'oniston masalasida biz butunlay tinch qola olmaymiz. Bundan avvalgi bayonotlarda ham aytganki, u yerda bo'lgan turk taborlar masalasi bor. Ularda biz betafovut qolmaymiz degan gaplari, Turkiya agar bu narsaga bir ko'proq yaxshiroq nima bo'lsa va ardam Pokiston ham endi Pokistonga albatta bu yerda yutuqni kattasini Pokiston qilyapti. Chunki Pokistonni Afg'onistonga qo'yadigan hukumati faqat o'sha hukumatini xohlaydiki, bular nima desa o'shani qabul qiladigan odamlar bo'lsin. Pokiston bir jihatdan Ag'da Hindiston katta dushmani.
qurilishidan beri ikki bor katta urushga kirgan davlat Hindiston bor. Va orqada, orqa jabhada bitta bir do'st hukumati bo'lmasdan buni qabul qilmaydi. Endi bu nimadan kattaroq agar sahnaga nima bo'ladigan bo'lsa, hozirgi jarayon shundoq ketyaptiki, toliblar ham garchi ularda quvvati nimasi joyida va siyosiy jihatdan ham va harbiy jihatdan ham ko'ryapmiz muvaffaqiyatlari mana bir 15 kun ichidagi bo'lgan muvaffaqiyatlar bu hech endi harbiy jihatdan hech kim tasavvur qilmagan narsalar bir 3 oyga boradi 2 oyga boradi deganlar 2 haftaga ham qolmasdan bo'layotganligiga o'zi ularni pozitsiyasini juda mustahkamlagan bular osonlikcha har kimga haq bermasa kerak endi tashqaridan bo'lgan u yana toliblarda yaxshi bir tajribasi bo'lgan o'sha hukumatga kelgandan keyin Afg'onistonda eng yaxshi haligi amniyat jihatidan tinchlik jihatidan eng yaxshi bir muhit yaratishdi ammo iqtisodiy jihatdan bir narsa yaratisholmadi chunki dunyo bular bilan birga bo'lmadi dunyo hech kimga bir rasmiyatga tanimadi bularni va bularga bo'layotgan mana shu nimalarni endi agar o'sha narsalardan o'sha tajribalardan nima qilishsa g'oyat bular yondashishsa nimaga hech vaqt hech qachon bir nimaiki 40 yil davom qilgan bo'lsa buni harbiy jihatdan hal qilish mumkin emasligini ular ham boyat payqashgan bo'lsa manimcha bular endi bir e'tilofiy bir hukumat qurilishi e'tilofiy lekin kuchliroq toliblarni qo'lida qolishi va bu yerda Turkiya hukumatining hissasi juda ham katta xususan o'zbeklar tojiklar masalasida yo turk taborlar deymiz hazoralar bular ichida hazoralar ham o'zlarini biz turk tabor deb bizni tilni boshqa bo'lsa ham biz bilan o'zlarini birlashtirishadi bu narsalarni hammasini tazminoti endi birlashgan millatlar tashkiloti amerika hukumati turkiya hukumati rahbarligida shu narsalarga bu rahbarlik hamma ham umidi shu endi inshaalloh shundoq bir narsa bo'lsa kerak endi mana hozirgi bu Tolibonning qo'lga kiritayotgan yutuqlariga bir g'alabalariga qarasak hokimiyatni yaqin orada egallashi aniqroq ko'rinyapti Kobulda mana ko'plab g'arb davlatlari elchixonalarini yopishni boshladi xodimlarini olib chiqib ketishni boshlayapti xullas agar Tolibon yana hokimiyatni egallasa Afg'onistonda qanday muhit qanday rejim qanday hukumat paydo bo'ladi ya'ni bilamiz 90-yinchi yillar o'rtasida Tolibon Afg'onistonni bir necha yil boshqargan Bugungi Tolibon va 20 yil avvalgi Tolibon o'rtasida farq bormi? Ularning diniy va siyosiy qarashlarida o'zgarish bormi? Albatta, bu masala mana 30 yil atrofida 20 yil ichida yildi bo'lgan hodisalar bular. Tolibon kelgan vaqtida, u vaqtda ularning tajribasi, o'sha bilganlari, o'sha juda ham qattiqqo'llik bilan olib borgan siyosatlari natijasida nima bo'lganligini bu tarixiy o'zlari bilishadi. va hozirgi bularni rahbariyatidagi odamlar ham bu odamlar emas mulla umar ketgan hozir mulla haybatulloh rahbar mulla haybatulloh kimligini kishi bilmaydi uncha nima bo'lganligi lekin mahalliy rahbariyatga kelganlar masalan badaxshon viloyatini borib olgandan keyin edi bir mavlusi chiqib turib gapiryapti u kishini gaplarini eshitsa u avvalgi toliblardan ko'p farqli farqi shuki aytyaptiki ishlaringga chiqinglar hammanglar ayollar ham chiqishsin hammasi lekin satr bilan chiqsin bunaqa ochiq sochiq chiqmasin deyapti bozorga chiqadigan bo'lsa zarurat bo'lmagan bo'lsa ishga borsin lekin agar bozorga nimaga chiqadigan bo'lsa bir mahram bilan birga chiqsin bu shar'iy bir asos bu saudiya arabistoni yaqingacha shu ishdi mana hatto amerikaga o'qigani kelgan ayollarda yo eri yo bitta aka ukasi kelardi shu yerga mana bu yangi sulton kelgandan keyin shu narsani ko'tardi endi bugun ko'targanga 3 yil yo 4 yil bo'ldi endi asosiy shariat jihatidan ayollar yakkalikda o'zi toqqa boshqa bir nomahram bilan birga bo'lmasin degan bu asl asos buni hamma musulmonlar ta'yid qilib buni quvvatlashadi lekin endi avvalgi nimada buni ko'p qattiq mahkam ushlashganlarda yana qizlar maktablarini biz bekitmaymiz qizlarni maktabini ochib qo'yamiz deyishyapti bu narsalariki Dohada gapirilgan gaplar bular hammasi o'sha muzokaralarda nima bo'lgan endi amerikani sharti ham shu amerikani sharti shuki ayollarga berilgan huquqlarni san qaytib uni o'zgartirolmaysan ayollar nimada faol hissa olishadi agar bu narsalar bo'lmaydigan bo'lsa amerikani gapi gap
Amerika yo'q desa, Avropa hech qaysinisi bular bilan yordam qilmaydi. O'sha moddiy jihatdan bular bilishadi. Uning uchun ba'zi o'zgarishlar buni keladi, lekin asli asosda haligi nima deymiz, haligi ilgargi matta saqol, masalan, mana hozir mana shuncha saqolim bilan mana Kobulda bo'lganimda o'shanda mana olib borib 15 kun qamardi. To'g'ri, mana qo'lbega tushib aytguncha, agar sizlardan bittagina bo'lsa, sizlarniki 25 kun qolardinglar qamoqda, yo bir yarim oy qolardinglar. Shunga o'xshagan bu narsalarga shoyat endi bundan keyin uncha mahkam turishmasa. Asosiy savol shuki, Talibonga ishonish mumkinmi? Mana ular va'da beryapti, ayollarning huquqlarini cheklamaymiz, ular masalan ishlashi mumkin, o'qishi mumkin, so'z erkinligiga cheklov qo'ymaymiz deyapti, lekin hokimiyatga kelgandan keyin, ular kuchlarda bo'lgandan keyin amali so'zi bilan to'g'ri keladimi? Endi bu narsa savoliki vaqt ko'rsatadi. Ammo odam bunga umidvor bo'lmaslik kerak. Taliblar o'z nimasini imtihonni bergan. Bunaqa narsalarda hali muzokaralarda ham ko'p va'dalar berilgan, bularda amaliy qilishmadi. Mana shu hozirgi bo'layotgan mana shu viloyat markazlariga qilgan hujumlar, bular hech qaysinisi muzokaralarda gapirilmagan ishlarni qilishdi. Va Amerikaning qo'li ham bog'liq. Ya'ni 3000 askardan endi qaytib yuboryapti odamlarni, o'zini odamlarni chiqarish uchun. Amerikaning qo'lidan hozirgi yo g'arb mutlaq desak, haligi ilgargi bo'lgan nima deymiz, o'shancha qo'lidagi kuch yo'q hozir desa bo'ladi. Nimaga hozirgi askar qolgan soni bilan buni faqat o'sha o'zlarini tisqoqlab qolish sonida shuncha odam bor. Borib turib bir amaliyot qilib turib yo bir narsa qilib turib uzoqdan borib bombardimon qilish bilan bir narsa bo'lmasligini o'zlari tarixda nima shu 20 yil ichida bilishdi buni. Bu mumkin emas. Askar borib turib yana qon to'kishga Amerika hozir emas, charchagan. Amerika hozir emas va g'arblar Amerika kirmagandan keyin boshqa g'arb davlatlar ham asta o'zlarini orqaga olishadi. Bezod mana ishonch masalasiga agar to'xtaydigan bo'lsak, hatto AQShning o'zi ham oxirgacha Taliban so'zlariga ishonayotgani yo'q. Mana bugun New York Times gazetasida yozilishicha AQSh endi bilamiz oxirgi paytda ko'p ma'lumotlar ismini oshkor etishni xohlamagan rasmiylardan kelib chiqadi. Vaziyat yaxshi bilgan. Ana shunday bir necha rasmiyning aytishicha Qo'shma Shtatlar hozir Taliban bilan bir xususan Zalmay Xalilzod AQShning Afg'onistondagi maxsus elchisi Taliban bilan bir maxfiy kelishuvlar olib boryaptiki, mana Taliban hokimiyatga kelgandan keyin, Kobulni olgandan keyin ham AQSh elchixonasi amerikaliklarga tegmasin deb. Agar kelajakda Taliban bir qanaqadir Amerikadan iqtisodiy yordam olmoqchi bo'lsa, u holda shu qadamini o'ylab qo'ysin, Amerika elchixonasiga amerikaliklarga tegmasin degan bir ma'noda hozir shu muloqot ketyapti o'sha Dohada. Shuning uchun hatto Amerikaning o'zi ham mana Tramp paytidan beri agar bu muzokaralar davom etayotgan bo'lsa, haligacha ko'p narsalar nima deydi, oxirgacha oydinlashmagan, ishonch haligacha sazovor bo'lgani yo'q Taliban. Yana bir masala, mana Abdulmannon aka siz boya bir eslatib ketdingiz, Abdul Rashid Do'stum, demak, Afg'onistondagi o'zbeklarning nufuzli generali Marshal Abdul Rashid Do'stum Talibonning azaliy raqibi hisoblanadi. O'sha 90-yillarda hatto Taliban Kobulni egallaganda ham o'sha shimoliy hududlar to'liq ularning nazoratiga o'tmagani va Abdul Rashid Do'stum keyin kurash olib borgani ma'lum. Va Afg'oniston siyosatida bu qabilalar, millatlarning o'rni ham katta, ya'ni nafaqat diniy, balki bu yerda qabilaviy va turli millatlarning o'zaro uyushishi yoki bir-biriga qarama-qarshiliklari borligi haqida ko'p bir eshitamiz, yozishadi. Shu nuqtai nazardan agar Taliban, demak, hukumatni egallasa va shimoliy hududlarni to'la nazoratiga olsa, ananaviy jihatdan tarixan Abdul Rashid Do'stumga sadoqatli bo'lgan o'zbeklar, turkmanlar yoki boshqa turkiy qavmlarning, millatlarning holi nima bo'ladi? Taliban masalan o'sha azaliy bir dushmanligin sababidan bir diskriminatsiya, ularga qarshi bir tazyiq siyosatini bir ommaviy tarzda olib borish ehtimoli bormi? Endi haligi qabilaviy masalalar dedingiz, pashtunlar umuman qabilaviy jihatdan hamma vaqt inglizlar vaqtida, undan ilgari masalan aytaylik saljuqiylar vaqtida, masalan g'aznaviylar zamonida bular hammasi turkiy qavmlar bo'lgan. Ammo shu pushtunlar bularga ko'p asqatgan odamlar bo'lgan.
kim bularga ko'proq pul bergan bo'lsa, nima bo'lgan bo'lsa, Hindistonda tasqiriga olib borgan bo'lsa, mana shulardan olib borib turib foydalanishgan. Ko'p urushqoq xalq bu narsa ularni qonida bor degandek bir nima bor. O'sha g'ururlari hali ham o'shanda o'sha shaklida bor. Ana endi bu narsani Afg'onistonning shimoliy qismidan avvaldan kelayotgan, avvaldan bo'lgan nima shu ediki, ayda shu tojiklar, o'zbeklar shu yerda yashab kelgan. Ammo bu borishlanishi Abdurahmon Xondan avval shu Abdurahmon Xon jamuni avjiga yetkazgan pushtunlarni shimolga olib kelish masalasi. Va bu Amonulloxon vaqtida, undan keyin Zoir Nodirxon, Zoirxon bularning orqasida shu hamma bu podshohlar Afg'onistonning shimoliy qismini ag'dagi O'zbekiston Tojikistonlardan ajratish uchun O'zbekiston Tojikistonlar ham endi bu tarixga qarasak 19-asrda oxiri 20-asrda avvallarida qurilgan nimalar bo'lgan. Bu hammasi Turkiston bo'lgan. Afg'onistonning shimoliy qismlari to mana ham esimda bor. Haligi Kobuldan jo'nayotganlar haligi avtobuslarda Turkiston deb chaqirishar edi. Shu Pulxumdi degan shahar bor. Shamol sharqqa qarab yursangiz, viloyat Badaxshon, Qatag'an deyilardi-ku, hozir Qunduz, Saxor, Badaxshon bu viloyatlari. Agar chap qo'lligalik shamol g'arbga qarab yursangiz, Mazori Sharif, o'shandaqa Maymana, Anqoy, shu Jo'zjon, Foryob bu ayolatlar hammasi Turkiston deyilardi. Shu jihatdan bu tarixiy narsa urush davom etyapti. Va o'zbeklar oxirgi 40 yildi ichida endi o'zbeklar, tojiklar bular haq talab qilishyapti. Ular chiqishdi. Bu do'stim rahbarligidagi bo'lgan bu narsa hech Afg'oniston tarixida bo'lmagan ish bo'lgan edi. Abdurashid do'stimning qilgan olgan hissasi bu pushtunlarga haligi daqiqa ko'zga tikon bo'lib ko'rinayotganligi bu ma'lum narsa. Va tarixiy jihatdan bo'lgan ishlar o'zi ham o'shan qarabo boradiki pushtunlarni do'stim va o'zbek malicha deymizmi o'sha vaqtdagi bo'lgan kuchlar shularga qarshiliklarga bir tabiiy bir narsa bu. Endi agar mana shu hozirgi ketayotgan muzokaralar mana shunda Turkiyaning yaxshi ta'siri agar bo'lmaydigan bo'lsa, Amerika Qo'shma Shtatlari bu hazoralar ki ular yana diniy jamoat nima deymiz mazhab jihatdan ular shia mazhablik va o'zbeklar boshqa tildagi bo'lgan masalan tojiklar bularda agar baynulmillat nimalarda agar himoya qilmasa toliblar agar shu kuchliligi bilan borsa bu suratda bularda haqlari ayg'osi bo'lishiga shak bo'lmaydi. Abdulmanon aka, mana pashtunlar haqida gapirdingiz, bu eng ko'p sonli elat Afg'onistonda. Mana shu elat Taliban asosidagi xalq. Lekin mana oxirgi videolarda ko'ryapmiz, o'zbeklarni ham ko'rdingiz-da, o'sha Afg'onistonning o'zbeklarmi yoki Markaziy Osiyodan ancha oldin chiqib kelib qolgan o'zbeklarmi? Endi bilamiz, o'z paytida islomiy harakat bo'lgan. O'zbekiston islomiy harakati. Suriyada ham juda ham ko'p o'zbeklarni ko'rdik, Qirg'izistonlik o'zbeklar, O'zbekistonlik o'zbeklar. Ya'ni hozir Taliban tarkibidagi o'zbeklar ular qayerdan kelyapti? Ular markaziy hukumat tan ko'ngli qolgan o'zbeklarmi bular yoki bular o'sha Talibonning mafkurasini qabul qilgan o'zbeklarmi? Bu ikki masala bor. Biri mana shu madrasalar dedik-ku. Bu madrasalar xolis pushtunlar bo'lmagan. Muhojir bo'lib o'zbek ham o'tgan, tojik ham o'tgan. O'sha madrasalardan ba'zilar hatto o'sha Afg'onistonning ichida ham bor. U yerda shu o'zbeklarni o'zini o'sha madrasalarda o'qitayotgan masalan Dorul Hifozlar Qur'onni hifz qilayotgan 30ta 40ta 100ta odam shu maydonda degan markazlar bor. Bular ya'ni toliblarni o'sha nima deymiz, o'sha sxemasiga kirgan nimalardan ham bo'lishi mumkin va boshqa o'sha mahalliy nimamidanligi bo'lgan nima deymiz, hozirgi markaziy hukumatni himoya qilib turgan va fosid insonlar ham kam emas. O'shalardan norozi bo'lgan odamlar, masalan diniy olimlardan hatto bor. O'shalar ham norozi bo'lgan bularda hozirgi markaziy hukumatni va o'sha o'zbek tojiklarni o'zlarini haligi daqa olib borgan siyosatlarni yoqtirmagan va buni g'ayri-islomiy bilgan odamlar boshqa endi alternativ nima? Talib borda. Talib u yerda alternativni ko'rsatib turibdi. Men ayolni ko'taga nimadan chiqarmayman. Har bittani uchrasam zino qilayotgan bo'lsa sangsor qilaman. Erkak kishi bo'lsa nima qilaman? Bularning hammasini
hozirdan yo mana shundan bir 2 oy 3 oy avvaldan shu narsalarni avvalo boshlashdilar hatto. Ba'zi joylarda xotinlarda, ayollarda borib turib toshimdan o'ldirish hodisalari bo'ldi. Erkaklarda haligi bittasi payg'ambarlik da'vo qilganda toshvaron qilib o'ldirishdi. Shu narsani markaziy hukumat yoki o'sha yerda bo'lgan Amerika kuchlari yo inson huquqlari hech qaysisini himoya qilib solmadi. Nimaga? O'sha xalqning o'zini ichidagi narsalar, haligidagi tuyg'ular va ular o'sha bir holatdan biri charchaganligi va biri bezor bo'lganligi. Mana shu ikki narsa omil bo'lib turib, o'sha avvalgi marta ham bu nimalarning kelishi, taliblarning kelishi mana shunaqa sur'at bilan bo'lib ketgan edi. Va hozirgisi ham ayni o'sha narsa takror bo'lib kelyapti. Ya'ni markaziy hukumatning bekifoyatligi, markaziy hukumatni xalqdan uzoq bo'lganligini natijasida mana shunday bilan muvaffaqiyatga uchrashdi, nima erishishyapti. Talibonning muvaffaqiyatlari agar hokimiyatga kelsa, boshqaruv uslubi, tizimi Markaziy Osiyodagi diniy mutaassib kuchlarga qanaqadir bir kuch turtki berishi mumkinmi? Endi Markaziy Osiyodagi diniy tushuncha bilan Afg'onistondagi taliblar o'rtasidagi diniy tushunchada ko'p farq bor. Bunga odam qoyil bo'lsa, O'zbekistonda diniy rahbariyat olimlar qo'lida. Olimlariki o'qigan, yetishgan nimalarimiz bor. Ularning harakatlari bilan taliblar ichidagi harakatlar bir-biriga uncha mos tushmaydi. Ammo taliblarga qo'shilgan insonlar aytishadiki, sen nima qilib yuribsan bu yerda? Bittasi gapiryapti. Jannat Kobulda darvozalariga kelib turibdi jannat. Nimaga bu yerda turibsan? Sen borib turib jannatga bormaysanmi? 70 ta hur senga qarab turibdi degan gaplar bular haligi odamlarga yoqimli narsalarda. Endi buni bu shaklida agar borib turib, masalan, O'rta Osiyodagi nimalarga aytsak, bu narsalarga uncha yetadi, nima qilishmaydi, aldanishmaydi. Va Tojikiston bundan bir yaxshi dars olganligini o'zbeklar yaxshi bilishadi. Endi men joyiga kelganda mana ham bir narsa aytib o'tsam, shu jumlada bu 30-yillarda Stalin vaqtida O'zbekistondan chiqib ketgan hamshaharlarimiz bugungi kunda Saudiya Arabistonida ko'p qiyin bir vaziyatda yashashyapti. 40 yil, 45 yil o'sha yerda yashashgan Afg'onistondan borgan birodarlarki, o'sha bularda otalari men shomilman, o'zim ham o'sha jumladanman. Mana dadamlar masalan 30-yillarda kelib Afg'onistonda joylashib, o'sha yerda men tug'ilib katta bo'lganman. Menga o'xshaganlar biz ro'yxatman hozir faol shular bilan ishlayapman. Ya'ni 10 mingdan oshiq odam bo'lsa kerak yoki 20 mingdan oshiq deganim, yaqin oila bo'yicha biz ro'yxatga olganimiz 2000 oiladan ko'p. Ya'ni yaqin 4000 oila desak bo'ladi. 4000, 5000 oila o'sha yerda juda ham ayanchli bir holatda. Boradigan joylari yo'q. Afg'onistonga bular umid borida hozirgi jarayonlar bu shaklda. Turkiyaga borish ham qo'ldan kelgan puli bo'lganlar chiqib ketishyapti, ammo pullari shuncha yillar maqsadiga yig'ilgan pullarni hammasini yeyishgan bugungi kunda agar O'zbekiston shu masalaga ham bir qarashib bir tavajjuh qilinsa bu kelajak O'rta Osiyoni o'ziga va Afg'onistonning shimolidagi o'zbeklar masalasiga xela bilar ta'sirchan va musbat ijobiy bir harakat bo'ladi degan nima bor, shuni ham men bir aytib o'tay dedim-da vaqti nima bo'ldi shuni. Ya'ni Saudiya Arabistonidagi shu asl o'zbekistonlik, demak, vatandoshlar, ularning avlodlari O'zbekistonga qaytishni xohlayapti, shundaymi? Albatta, ular juda ishtiyoq bilan. Chunki Saudiya Arabistonida ularning fuqaroligi yo'q, shuning uchun qiynalishyapti. Endi bular 40 yildan boshqa Saudiya Arabistonida yashashdi, haqsiz. Haqsiz degani, bolalari eng ko'pimi 12-chi sinfgacha dars o'qishdi, undan keyinga ijoza ruxsat berilmadi ularga. O'zbekiston agar shu narsani bir haligi bu nimada yaqinda chiqib ketganlarda olib kelgandek agar bu narsaga bir ozgina yo'l bersa, bular kelishsa, Afg'onistonda nima O'zbekistonning ijtimoiy hayotiga ko'p hissa qo'shishlari mumkin. Albatta umid qilamiz, hukumat bu masalalarga ham e'tibor qaratadi. Mana yaqinda vatandoshlar jamg'armasi tashkil qilindi. Bu aynan shu xorijdagi o'zbekistonliklar, o'sha xorijdagi vatandoshlar bilan ishlash maqsadida va bu jamg'armaning vazifalariga ham albatta mana shunday xorijdagi o'zbekistonliklar yoki o'zbeklar diasporalari bilan ishlash ham kiradi. Umid qilamiz, balki
bu masalalarga ham shu siz xohlagandek bir e'tibor bo'lsa ajab emas. Endi avvalo katta rahmat Abdulmannon aka muloqotimizda qatnashganingiz uchun ancha suhbatlashdik. Umuman Afg'onistonda vaziyat juda beqaror, nafaqat kun sayin balki soat sayin o'zgarishlar bo'lyapti. Demak, bugungi kun holatiga ko'ra mamlakatdagi 18 ta viloyat markazi Taliban nazoratiga o'tgan. Bu narsa o'tgan 7-8 kun ichida ro'y bergan. Ya'ni vaziyat juda ham og'ir va Kobul mana yuqorida aytildi, 1 oy yoki 3 oy ichida boy berilishi ehtimoli bor. Demak, shu yerda bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.